Hello, dear students. Nice to meet you again. During today's lesson, we will improve our vocabulary in English language and we will discuss with you types of jobs. Salam, hurmatli talabalar. Yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Demak, bugungi darsimizni ingliz tilidagi so'z boyligimizni oshirishga bag'ishlamoqchiman va bugun sizlar bilan ingliz tilida kasblar haqida, demak, kasblarning turlari haqida gaplashamiz. Let's go on. Okay. As we know, there are different types of jobs and professions. And now I am going to teach you some types of professions and their translation into Uzbek language. What is his job or what is her job? Sizning kasbingiz nima? Uning kasbi nima? Va shu savolga bugun sizlar bilan javob qidiramiz va turli xil kasblarni ko'rib chiqamiz. What is his job? He is a mail carrier. He delivers letters and the packages. Bu kim? Bu insonning kasbi nima? He is mail carrier. U xat tashuvchi. Mail carrier delivers letters and packages. Demak, xat tashuvchi xat va turli xil posilkalarni eltib beradi. What is his job? Bu insonning kasbi nima? He is commercial fisherman. Fisherman. Demak, fisherman degani o'zbek tilida baliqchi yoki baliq ovlovchi so'ziga to'g'ri keladi. Okay, what does fisherman do? He works on a large ship. He catches fish. Demak, baliqchi, fisherman, dengiz bo'yida yoki daryoda ishlaydi va uning kasbi baliq tutish bilan bog'liq bo'ladi. The next profession is maid. Maid is usually used for women and it is the person who cleans usually in the hotels. The maid, who is she? Bu inson kim va uning kasbi nima? Maid, demak, maid so'zi o'zbek tilida xizmatchi yoki xizmatkor so'ziga to'g'ri keladi. Demak, ba'zi bir paytida mehmonxonadagi xizmatchilarga yoki bo'lmasa uyimizda qarashib yuradigan xizmatkorlarga maid so'zi bilan, demak, maid profession bilan qarab aytsak bo'ladi. She is a maid. U xizmatchi. She works in a hotel. U mehmonxonada ishlaydi. She cleans the rooms and changes the sheets on the bed. U, demak, xonani yig'ishtiradi va to'shaklarni almashtirib, hayvonlarni tozalaydi. Demak, xizmatchi maid so'ziga to'g'ri kelar ekan. Maid xizmatchi yoki xizmatkor. What is his job? Bu insonning kasbi nima? He is a waiter. He is a waiter. Demak, u ofitsiant. Ya'ni kim kafe yoki restoranlardagi ovqatni eltib beruvchi inson. Who is he? What is his job? He is a waiter. U, demak, ofitsiant. He works in a restaurant or the cafe. U restoran yoki kafeda ishlaydi. He serves food to customers. U taomlarni iste'molchilarga yetkazib beradi. Demak, waiter ofitsiant so'zi bilan to'g'ri kelar ekan yoki bo'lmasa ovqatni yetib beruvchi inson bilan to'g'ri kelar ekan. What is his job? Bu insonning kasbi nima? He is a truck driver. Truck demak, kamazga to'g'ri kelyapti. Demak, biz taksi haydovchisi yoki bo'lmasa katta yuk mashina haydovchisi, mashina haydovchi. Hamma haydovchilarga bitta so'z, driver so'zini ishlatamiz va undan oldin biz xohlagan transport turini qo'shishimiz mumkin. It can be taxi driver, it can be lorry driver, it can be the truck driver. Okay, what is his job? Bu kishining kasbi nima? He is a truck driver. U yuk mashinasi haydovchisi. He drives a truck. U, demak, yuk mashinasi haydaydi. Demak, driver so'zi haydovchi so'ziga to'g'ri kelyapti. What is her job? Look at the picture, please. The woman is sitting around the books. Demak,
kutubxonada kitoblar bilan o'tiribdi bu ayol. Demak, bu ayolning kasbi kutubxonachi. Kutubxonachi ingliz tilida librarian. Librarian deb atar ekanmiz. She is a librarian. U kutubxonachi. She works in a library. U kutubxonada ishlaydi. She helps visitors check out books. U, demak, kitobxonlarga kitoblarni topish va kitoblarni berishga yordam beradi. Librarian. Librarian demak, o'zbek tilida kutubxonachi so'ziga to'g'ri kelyapti. The next occasion is baseball player. Demak, player so'zi o'yinchi. Demak, sport to'g'riga bog'liq bo'lgan. Masalan, futbol o'ynovchisi demoqchi bo'lsak, football player, basketbol o'yinchisi desak, baseball player, tennis o'yinchisi deydigan bo'lsak, tennis player so'zini ishlatamiz. Demak, player so'zining o'zi o'yinchisi yoki o'ynovchi. Okay, player is here somebody who plays any type of sport, and we may use tennis player, we may say baseball player or etc. He is a professional baseball player. U professional baseball o'yinchisi. He plays baseball. U baseball o'ynaydi. Demak, player so'zi o'zbek tilida o'yinchi so'ziga to'g'ri kelyapti. Bizning keyingi kasbimiz demak, businessman. Demak, hozirgi zamonda juda ham mashhur, juda ham ommabop bo'lgan kasblardan biri. Demak, businessman. O'zbek tilida ham ko'pincha businessman deb so'z yuritamiz. What is his job? He is businessman. Uning kasbi nima? U businessman. Ishbilarmon inson yoki tadbirkor inson deyishimiz mumkin. He owns a small business. He hires workers and tells them what to do. Demak, bu insonning kasbi tadbirkorlik. U biror bir savdo bilan shug'ullanadi yoki bo'lmasa odamlarni ishga olib, ularga nima qilishlarini buyuradi. Okay, this person is the businessman. Demak, businessman o'zbek tilida tadbirkor so'zi bilan to'g'ri kelyapti. The next person is the barber. Demak, sartarosh. What is his job? He is a barber. Or we may also say hairdresser. Yoki boshqa so'z bilan aytsak ham bo'ladi. Barber or the hairdresser. What is his job? He is barber. He works in a barber shop. U sartaroshxonada ishlaydi. U sartarosh, u insonlarni sochini kesadi. He cuts men's hair. Demak, barber ko'pincha erkak kishilarni soch kesuvchilarga aytiladi. Demak, barber erkak kishilarni sochini kesuvchi inson hisoblanadi. Sartarosh. Next job is a gardener. Who is gardener? Gardener, demak, garden so'zidan olingan bo'lib, bog'bon so'zini beradi. O'zbek tilida gardener bog'bonga to'g'ri kelyapti. What is his job? He is a gardener. Bu bog'bon. Bog'bon nima qiladi? He is a gardener. He works outside. He cuts the grass and trims the bushes. Demak, bog'bon bog'da ishlaydi, daraxtlarga va gullarni parvarish qilish bilan shug'ullanadi. The next profession is a cashier. Who is she? She is a cashier. Demak, cashier so'zi ingliz tilida bu siz uchun bugun yangi so'z bo'ldi. Demak, cashier bu kassir, ya'ni kassada o'tirib pulni sanab oladigan inson. Who is she? What is his job? He is cashier. He works in a grocery store. He rings up the groceries for the customers. Demak, kassir biror bir magazinda yoki xaridxonada o'tirib, demak, pul sanab oluvchi inson hisoblanadi. And the next profession we have the window washer. Especially in our countries, we don't have such kind of profession such as window cleaner. We may say just cleaner, but in European countries, it is one of the common jobs, and we may call them window washer. What is their job? Their job is to wash the windows, especially in the high buildings.
Demek window washers o'zi demak so'zni o'zidan kelib chiqyapti. Oyna yuvuvchi. Demak, ko'pincha baland binolarda joylashgan binolarni oynasini artish uchun ishlatiladigan maxsus insonlarga shunday nom bilan murojaat qilishimiz mumkin. This is window washer. Demak, oyna tozalovchi. The next job is welder. Welder. Welder demak o'zbekchada payvandlovchi demak yoki bo'lmasa svarshik deb ham bir xillada aytishimiz mumkin. He is a welder. He works in a factory. He welds the metals. Demak bu inson payvandlovchi, u zavodda ishlaydi va turli xildagi metallarni bir-biri bilan payvandlaydi. Welder demak o'zbekchalar payvandlovchi. The next person is the driver. Demak, driver haqida bundan oldin ham gaplashdik. Demak, driver so'zi aslida haydovchi so'ziga to'g'ri keladi va undan oldin turli xildagi transport vositasini qo'llab, o'sha mashinani haydovchisi, o'sha turdagi mashinani haydovchi inson shaklida beramiz. Here we have the example of the forklift driver. Who is forklift driver? He usually works in a factory and he drives a forklift. Demak, maxsus bir zavodlarda ishlab, zavodlarni yuklarini tashuvchi insonlarga biz forklift driver deb atayardik ekanmiz. Forklift driver. Demak, biror bir zavodda maxsus yuk tashuvchi inson. The next job is bricklayer. Bricklayer. Okay, bricklayer is a person who lays the bricks. Demak, bricklayer buni g'isht teruvchi, o'zbek tilida g'isht teruvchi kasbi bilan to'g'ri keladi. What is his job? His job is a bricklayer. He works outside, he builds houses. Demak, g'isht teruvchi tashqarida ishlaydi, u g'ishtlarni teradi va uy quradi. Bricklayer o'zbek tilida, demak, g'isht teruvchi usta bilan to'g'ri keladi. Keyingi so'zimizni, keyingi kasbimizni turib, the next profession is the police officer, one of the famous occupations in the world. Okay, what is her job? Or what is his job? She is a police officer. Bu inson politsiya ofitseri. She works outside. U tashqarida ishlaydi ko'pincha. And she keeps the community safe. U demak politsiya ofitseri bizning jamiyatimizni tinch bo'lishiga xizmat qiladi. And we have talked with you several types of jobs such as gardener, police officer, driver, bricklayer, maid, and etc. Demak, bugungi darsimizda biz ingliz tilidagi kasb turlari haqida gaplashdik va o'zimizni so'z boyligimizni oshirdik. Umid qilamanki, bugungi so'zlarimizni daftaringizga yozib oldingiz va ular haqida yangi so'zlar tuzib, oila a'zolaringizning kasblari yoki bo'lmasa do'stlaringizni, qarindoshlaringizni kasblarini aytib, amalda bajarib, so'z boyligingizni oshirsangiz, bu so'zlarni hammasi esingizda qoladi. Thank you for your attention, students. See you next time. Bye bye.